Assalomu alaykum azizlarim. Bugun sizlar bilan go'shtlik pishiriq tayyorlaymiz. Buni dangasa somsa ham deb nomlashadi. Oldindan 200 gram suv quyamiz. Birinchi bo'lib muzdakkina va 1 choy qoshiqda tuz solamiz. O'rtacha yumshoqlikda xamir tayyorlab olamiz. Tayyor bo'lgan xamirimizni ustini yopib 10-15 minut dam oldirib qo'yamiz. Dam olgandan keyin qo'limizdan kelganicha kattaroq qilib, yuqoriroq qilib ezamiz. Xamirimizni ezganicha sariyog' yoki margarinni eritib olamiz. Men margarindan foydalandim, xohishinglarga ko'ra. O'rtacha dumaloqlikda ezib olgandan keyin erigan sariyog'imizni surtib, cho'tka yordamida chiroyli qilib hamma joyiga tektirib, ezib, surtib chiqamiz va ikki chetini buklaymiz, xuddi o'sha videoda ko'rganimizdek. Va ustiga yana sariyog' surtib, rulet shaklida dumaloq qilib o'rab chiqamiz. O'ralgan xamirimizni teng ikkiga bo'lib, o'sha videodagidek bosamiz va paketga solib, morozilkaga 30 daqiqaga yuboramiz. Ungacha biz nachinkasini tayyorlab olamiz. Men nachinkasiga go'sht, kartoshka, piyoz aralashtirib, xohishga ko'ra ziravorlar solib tayyorladim. Sizlar ham xohlasanglar kartoshkani o'zini, xohlasanglar go'shtni o'zini yoki farsh qilsanglar ham bo'ladi. Xamirimizni ezib olamiz. Listimizda razmerini o'lchab olamiz, katta bo'lib ketmasligi uchun. Birinchi xamirimizni ezib, keyin ikkinchisini ham xuddi o'sha razmerda ezib olamiz. Katta yoki kichik bo'lib ketmasligi kerak. Shuning uchun list yordamida o'lchab olamiz. Xamirlarimiz tayyor. Endi ustiga nachinkasini solamiz. Chetlariga chiqib ketmasin, chunki chetini bukish uchun joy qoldirishimiz kerak. Nachinkani solgandan keyin ikkinchi xamirni ustiga yopib, sal-sal bosib chiqamiz va o'sha videoda ko'rganimizdek chiroyli qilib bukib chiqamiz. Bukilgandan keyin usti do'mboq bo'lib ishib ketmasligi uchun vilka yordamida teshib chiqamiz va ustiga tuxumni sarig'ini surtib, xohishga ko'ra kunjut yoki sedana sepsanglar ham bo'ladi. Bu shart emas, xohishga ko'ra, tabga ko'ra. Men kunjut sepdim, chiroyli va mazali bo'lib chiqishi uchun. Duxovkamizni oldindan qistirib qo'yamiz. Agar qattiq qisib ketadigan bo'lsa 180 gradusda, to'ki az bo'lib sekin qiziydigan bo'lsa 200 gradusda pishirib olamiz. 180 gradusda qizib turgan pechkaga soldim men. 40-45 minutda usti qizarganicha pishirib olamiz. Mana piroglarimiz ham tayyor. Juda ham mazali, qat-qat somsadan ham mazali bo'lib chiqdi. Oyijonim qo'llaringiz dard ko'rmasin deb maqtab qo'ydim. Osh bo'lsin qizlar.